44 qism. Agar qo'lingizdan kelsa. Hayotning lazzati yema, ichma, bo'l baxil, boy bo'lmasang men kafil degan noma'qul safsataga amal qilib, tishning kirini so'rib o'tirishda emas. Yoki halol haromning farqiga bormay, mol dunyo to'plab, ochko'zlik qilib, ko'p yeb, qorin silab, tish kavlab ag'anab yotishda ham emas. Inson umri qisqa, buni hammamiz bilamiz. Hayot juda tez o'tib ketadi. O'tgan kunimiz qaytib kelmaydi. Shunday ekan, dunyoga kelib, birovga yaxshilik qilishdan ko'ra lazzatliroq ish bormikin dunyoda? Shuning uchun ham dono xalqimiz, hojat chiqar, qoqilmaysan, qilich kelsa chopilmaysan deb juda to'g'ri aytgan. Agar qo'lingizdan kelsa, yiqilgan kishilarni turg'azib qo'ying. Charchagan odamning og'irini yengil qiling. Biron narsaga muhtoj odamni ko'rsangiz, yordam qo'lini cho'zing. Aql so'raganning maslahatgo'yi, yo'l so'raganning rahnamosi bo'ling. Agar qo'lingizdan kelsa, axloqiy go'zallikda odamlar sarasi, aqli rasolikda olimlar donosi bo'ling. El yurtdan chetlashmang. Har qadamda ko'rganlaringizni yoru do'stlaringiz bilan baham ko'ring. Agar qo'lingizdan kelsa, o'ylab gapiring. So'zingizda haqqoniylik, qat'iyat bo'lsin. Ma'noli so'zlab, yaxshi natijani ko'zlang. Agar qo'lingizdan kelsa, ota-bobolarimizning ko'p o'yla, oz so'yla maqoliga rioya eting. So'zingiz ishingizga monand bo'lsin. Aqliy, jismoniy mehnatdan qochmang. Ishning ko'zini biling, so'zning mag'zini toping. Qiyinchilikdan qo'rqmang, yutug'ingizdan xavolanib ketmang. O'zingizni xas cho'pdan past ko'rmang. Mag'rurlanib, to'g'ri yo'ldan og'mang. Agar qo'lingizdan kelsa, yangicha fikrlashga, yangicha ishlashga, xulosalar chiqarishga odatlaning. Halol mehnatingiz, sof vijdoningiz, raso aqlingiz, yaxshi xulq-atvoringiz bilan xalq ishonchini oqlang. Agar qo'lingizdan kelsa, beshikdan qabrgacha ilm izla buyrug'iga amal qilib, barcha ilmlarni o'rganing. Bilganlaringizni yosh avlodga o'rgating. Ziyovuddin Rahimning Baxtli hayot sari kitobidan.